Assalamu alaykum, rahmetullahi ve berekatuhu. Men şu balam için, urug' tuqqanlarım için, qarindoshlarım için, vatanim için, vatanim Sharq Turkiston için ovoz bergin keldim. Men Qashqar shahar To'qzoq noyi 7-dadi 1-sho'didin Burabiyam Rozi. Men 2015 balamni içirip ketdi. 2016 Türkiye'ye geldim. 5. ayda bana 3 yıl boladı. Hiç qanday balalarım bilen, urug' tuqqanlarım bilen alaqı yok. Alaqım hem qılanmadım. Telefonda mı görüşemedim. Hiç qanday haber yok. Mening bir singlim ayollar şöyle diyeceğine hükümetin işini qiladigan. Bir inim kadir, bir inim şoför, hükümetin maşinesini eydeydi. Bir inim qarim. Şunda turuluqtırıp hükümetin işini, hizmetini qiladi. Hiç qanday alaqı yok. Benim o balamni hiç qanday günahsız geçirip ketdi. Balamning ismi Turg'unjon Maham. Balamni 14 yaşında çeniqtirimiz deb hükümet o'zi ek ketgan Urumchiga. Urumchiga ek ketib 3 yil çeniqdi mening balam. Eningdan keyin intihamda o'tamadim deb keldi. Enyaq yan pul tilab o'qiyman dedi. Enyaq biz yan pul tilab o'qitimiz dedik. Anqich aralıqda balam to'lab ek ketdi dadiga. So'raydigan gap bor deb. Balamni shu ek ketgancha 1 yil balam bilan ko'rishamedim. 2015 5-oyning jigimiz balamni echirib ketdi. 2016 4-oyda balamga xabar keldi. Balamni ko'rsam bo'ladi. Balamni Urumchi Sanji turmuga 13 yillik kesibdi deb xabarini angladim. Endi balamni ko'rdim. Balamni ko'rib og'rib qolib 3 kun, 4 kun, 5 kun yetib ketdim. Onimdan qopamay. Endi qopab pasportini tortib oladi ekan dedi. Bolalar solaqliqni ota-onasini, oilasini solab qo'ydi ekan dedi. Şunun bilen qopab men Turkiyaga yenip geldim. Şunun yağı çıqana alaqı yok. Nemiş qeyvana solab qo'ydi. Sen bir çeniqipsa deb o'zi ek ketdi bizdan solmay. Biz haqsiz o'qitimiz deb ek ketdi. Şuna öyle 3 yil o'qi desa, yosh to'shmay çeniqipsa deblam hech qanday gunohi yo'q. Balamni 13 yillik kesib etdi. Men balamning dardini yig'lab ko'zlarim ko'midi. Topgan pulimni doktorxonaga bordim. Ağrıp qaldim, davolandim. Ben işledim. Tuqqanlarım bilen alaqı yok. Qarindoshlarımdan açıqasından görüşemedim. Vatanlarımızda bo'layotgan zulmga hech qanday inson chidab turolmaydi hozir. Texim hozir men kasal sababi bilan texim och qoldi qarindoshlarimiz. Bu Xitoy kafirligimiz nima qildik? Biz musulmon bo'lganligimiz uchun, Uyg'ur bo'lganligimiz uchun shunday qilamdi bizni. Hozir kambin taqdik, kambin qo'yib berdik deydi. Çim bilen görüşelidi, çim balları pul gönderelidi. Çim sen tişlik mi diyelidi. Biz vatanımızı kelip vatanımızın tahtalan düşe. Qarindoshlarimiz solan şikke. Alamlarımızı ötürüp şey qıp oldu. Pulda bo'lgan erkeklerimizni solab bo'ldi. Kichik ballarımız narisiydi ballarımızın kambıga ketdi. Oğlan nima günah? Oğlanın nima suçu var? Nima qildik biz bu Xitoyga? Biz de shunday foydalandik. Biz Uyg'ur bo'lganlik uchun bizni shunday qilamdi. Bizga shar-sharatni yaratib bergan Turkiya hukumatiga rahmat aytaman. Mush yo'lni manglatgan vatanlarimiz uchun manglatgan ayol hemşehrilerimizga rahmat aytaman. Erkek qarindoshlarimizga rahmat aytaman. Bu yo'lda davodan faqat yanmaymiz. İnşallah vatanimizni qo'limizga olmoqchi faqat yanmaymiz. Ben balam bilan ko'rishmoqchi, men bu yo'ldan yanmayman. Keyin ovoz vermen inşallah. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Türkiye hükümeti, Türkiye yanımızda oldu inşallah. Yani texmo bizning gibi baş ayağımızda Türkiye hükümetinin buluşunu sorayım ben. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu.